Xo'p, qadrdonlar, qo'y bozoriga keldik. Bu qo'y bozori ham alohida mavzu bo'lyapti. Ot bozor alohida olindi, video qilindi. Buqa bozor alohida video qilindi. Buqalar katta, kichkina, g'unoji, hammasi aralash bo'ldi. Xo'p, undan tashqari qaranglar, ot bozor alohida, qo'y bozor alohida, keyin sigir bozor alohida olindi. Qo'y bozorida ham mana alohida olyapmiz. Agar kanal yangi bo'lsa, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying. Nechi pul bo'ldi bu? 200 oldim, aka. 3 million 200 ga baraka bo'pti ekan, qo'chqorcha, barakasini bersin. Juda ham zo'r. Aka, necha bo'ldi? Barakasini bersin. 3 million 200 olinibdi ekan. Assalomu. Yaxshimisiz? Xo'p. Qadrdonlar, kanalimiz yangi bo'lsa ham obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yinglar. Bittadan like ham bosib qo'yinglar, qo'llab-quvvatlash uchun faqat bir marta. Xo'sh. Hozir mana ko'rsatib aytamiz. Bu urg'ochimi? Nech pul? 2,5 deyapti. 2,5 million egalarida aytilyapti. Bozor nima so'ra? Bozor 22 qilyapti. Bermadingiz. 22 bermaganlar. Bu nech pul? Ikkovini 5 million deyapti. Nima edi bular? Qo'chqor bular. Ikkalasi ham qo'chqor ekan. Nech pul ikkalasi? Ikkovini 5 million deyapti. Ikkalasini 5 million aytilyapti. Bozor nima so'ra? Bozor har xilda, aka. Har xil aytavering. 43 42 so'rayapti. 43 42 ga bermadingiz. Qayerda qo'ylari bular? Chimboydiki. Bunisi nech pul? Nima edi bular? Bittasi erkak, bittasi urg'ochi. 4,5 deyapti. Ikkalasi 4,5 million. Qaysi urg'ochi? Bunisi urg'ochi. Mana bu urg'ochi ekan, bunisi qo'chqorcha. Mana bu nech pul? 2,5 million. Atenni. 2,5 million. Bozor nima so'ra? Bozor 19 so'rayapti. 1 million 900. Shunday qimmat bo'lib ketdimi? Bu nech pul? Sifatini qarang, bu urg'ochi. 2 million. 2 million aytyapti egalaridan. Bozor nima? Azim bo'lgan. Bedani ham rosa oladi. Nech pul? Bozor nech pul so'ra? Bozor 18 so'rayapti. 18. 1 million 800 ga bermaganlar. Bermaganimizga beramizmi? Yo'q, Ha? Kammi? Kamlik qiladi. Telefon raqamimizni ayting. 94lik. 94 lik, faqat balandroq. 94lik 204 26 81. Aloqaga chiqaverasizlar. Zo'r zo'rlar. Biznes обзор uz. Xo'p, bu urg'ochi, bittasi qo'chqorcha. Ikkalasi ham qo'chqorcha ekan. Necha oylik bular? 3 oylik ekan. Necha puldan deyapsiz? 3,5 millionni aytilyapti egalaridan. Bozor necha pul so'radi? Bermadingiz. 3dan bermaganlar. Qayerdagi qo'chqorchalar bular? Nagurni qo'ri. Nagorniy поворот niki. 3dan bermadingiz, ha? Berasizmi bermaganingizga? Yo, berolmayman. Berolmaysiz. Telefon raqam qo'yamizmi? Ayting. 93lik. 93lik 073 073 44 71. 44 71. 44 71. Aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin. Xo'p, nima edi bu qo'chqorcha? Qo'chqorcha. Nech pul bu? 4,5 million kami bu. Bozor nima so'ra? 38 gacha chiqdi. Bermadingiz. 3 million 800 ga bermaganlar. Bu nima edi? Qo'chqorcha. Qo'chqorcha nech pul? 3 million kami bor. 3 million kami bu. Bozor nima so'ra? 2,5 gacha chiqyapti. Bermadingiz. 2,5 millionga bermaganlar. Bu nima edi? 3,5. 3,5 qo'chqor. Ha, 29 gacha chiqyapti. 2 million 900 ga bermaganlar. Bo'ldimi, tugadimi? Bo'ldi. Boshqa yo'qmi? Yo'q. Ham bo'ladi. Endi bermaganingizga berasizmi? Yo'q, kam bo'ladi. Kam bo'ladimi? Qayerda qo'ylar bular? Chimboy, Nagurniy поворот. Telefon raqamimizni ayting, balandroq. 94lik 339 86 87. Bexijolat telefon qilaversinmi? Qilaversin. Доставка si. Mana ash, ash. Meni qo'ylarim tovuq beraman yana boshqalardan bo'lsa. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Akam shunday bo'lsin. Bo'ldi. Bular nima, qo'chqorchalarmi? Uchalasi ham. Qo'chqorcha, qo'chqorcha, qo'chqorcha. Nech pul mana qorachasi? 3,5 million. Bozor nima so'ra? 3 million 200. 3 million 250 bermaganlar. Bu nech pul? 3 dan aytilishi. Bozor nima so'ra? Qancha? 5 million 50 mingga bermadingiz. Qayerdagi qo'ylar? Chimboydiki. Telefon raqamimizni ayting. Shunday, ha? Bozor sotasiz, ha? Bo'l, akamiz. 93lik. Ayting. 722 52 82. Yana bir marta balandroq. 722 52 82. Barakasini bersin. Sog' bo'linglar. Sifat qo'chqor. Aka, bozor qanday, narx navo? Bozor baland, barralar ayniqsa qimmat. Barralar qimmat, ha? Ona balla qanday? Ona bala olsangiz bo'ladi. Ha? Barralar juda tosh tarozi umuman to'g'ri kelmaydi. To'ppa to'g'ri. Hozir ham mana ololmay o'tirib, mana hozir so'ragan bilan olib sotarlardan so'radingiz siz. Ha, olib sotarlar. Ha, olib sotarlar. Bular hammasini bilaman. Tushunarli. Hozir kunda qanaqa qo'y olsa foydali? Ayting. Ona balami qaysi? Ona bala olgan foydali hozir. Kiloga olgan foydali. Kiloga o'lchab olgan, tirik vaznga o'lchab olgan, tosh tarozi to'g'ri kelmaydi. Tirik vazn- Kichkina qo'ylardan olib yotmasinlar bekorga. O'zi olsa bo'ladi, tosh tarozini to'g'rilab olish kerakda. Bu nihoyatda qimmat bu narsa. Bo'ldi. Bu ona balla qanchadan bo'ldi, aka? 8 400 000 so'm. Ikkalasi? ha? Bittasi egiz aka, 8 400 000. Barakasini bersin. Aka, rahmat. Man Navoiydan Sog' bo'ling. kelganman. Navoiydan akamiz. Ha, Navoiydan Navoiyliklar laykni bosamiz. Ha, man ismim Nuriddin aka. Nuriddin aka, layk tekinki, Nuriddin aka. Bosamiz laykni. Layk bosamiz, bosinglar. Bo'ldi. Aka, sog' bo'ling, rahmat. Alloh bahorimizni bersin. Ha, musofirdagilarni ayting, musofirdagi. Unaqa, nima deydi, musofirdagilar qo'yni bosish kerak, ona qo'ylarni. Musofirdagilar hammamizni Alloh o'zi bizni himoyasida asrasin. Tan jonimiz sog' bo'lsin, qolgan bo'laveradi. Rahmat aka, sog' bo'ling. Ha, baraka. Bular ona qo'ylarmi? Bo'g'ozmi? Aka, videoga olma. Bo'ldi, olmaymiz. Bular nech puldan bo'ldi? Shopirlar bilmaydi. Akalar, urg'ochi qo'ylardan ko'rsatyapmiz. Bo'g'oz emasmi? Yo'q, qisir ekan. Qisir ekan bular hali, bo'g'oz emas ekan. Nech puldan bular? 3,5 million aytilyapti. Bozor nima so'radi? 31dan so'rayapti. Bermadingiz. 3 100 000 dan bermaganlar. Bitta gapda qayerda qo'ylar bular? Narpay charxi. Narpay chaqir. Bermaganingizga beramizmi? Ya o'ssa ketdi. Qancha qo'shsin? 3 tani sotildi. Qaysi? Sotildimi? Ha, 6 million. Mana O'zi yana aka. bor ekan. Sizniki bular? Ha, maniki aka. 3 dan sotilibdi ekan. Gap yo'q. Barakasini bersin. O'tgan hafta bir nima qiluvdingiz? Sotilib ketdi aka, rahmat. Foydasi tegdimi? Rahmat aka. Kanal foydasi tegdimi? Rahmat, foydasi bor. Nomingizdan kelsa kelishtirib beraman aka. Xo'p, yana bor ha bundan. Telefon raqamingizni ayting. 93lik 504 40 86. O'tgan safar. Yana bir marta. 93lik 504 40 86 aka. Aloqaga chiqaverasiz. Bexijolat telefon qilaversinmi? Qilaversin bemalol. Barakasini bersin. Qadrdonlar, qaranglar, zaryatim juda ham kam qolgan. Ona bala, balachasi nima edi balachasi? Balachasi qo'chqorcha ekan. Nechinchi? Ikkinchi qorin ekan, onasi juda ham katta akalar. Mana. Balachasi necha oylik bo'ldi? 1 oylik. Nech pul deyapsiz ona balan? 9 million kam bor. Kelishdi. Bozor nima so'ra? 8 million so'radi. Bermadingiz. Bermagansiz berasizmi? Telefon qilsin, nomer qoldiramiz. Ayting. 97lik 289 32 95. 97 lik, ha? Qayerda qo'ydi buni? Mirobodniki. Mirobod, ha? Mirobod. Mirobodniki. Bexijolat telefon qilaversin. Barakasini bersin. Ravi do'stimiz ko'rib qoldik. Assalomu alaykum. Hormang. Ishlar zo'rmi? Charchamayapsizmi? Bozor qanday bugun? Bozor aka, yomg'ir yog'yapti, o't chiqyapti, lekin undan ham qimmat emas. Qimmat emas. Lekin maydalar qimmat ekan lekin. Maydachalar juda qimmat. Aka, mana qo'yni 38 qilib mana. Qaysini? Mana shu. Mana bunimi? Mana buni. Mana shuni. Nech pulga bermadingiz? 3 750 000 ga bermadingiz. Balachasi nima edi? Urg'ochi ekan. Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin ekan. Men buni ariq bu ovqat bermaganmiz deyman. Sabab? Tamam, mana. Tishini qarang mana. Tishini qarang. Tishi bor. Tishi bor, ha. Qancha beramiz? Tutamizmi? Barakasini bersin. Qadrdonlar, bo'g'oz qo'y ekan, bunisi nima edi? Echki. Xo'p, bo'g'oz qo'y necha oylik bu? 3 oylik. 3 oylik ekan. Xo'sh. Nech pul deyapsiz? 42. 4 200 000. Bozor nima so'ra? Bozor 4 so'radi. Bermadingiz. Kammi? Kam. Sotamizmi? Sotamiz. Telefon raqamimizni ayting. 50 50 50 kodi. 515 44 42. Bexijolat telefon qilaversinmi? Xijolat. Echki nech pul? Echkini 1 million 600. 1 600 000. Bozor nech pul so'ra? Bozor 1 300 000 so'radi. Bermadingiz. Yo'q. Unga ham aloqaga chiqaversa bo'ladimi? Xo'p, mana ona bala qo'y. Cheksiz kilo. Urg'ochcha balasi. Balasi urg'ochi ekan, nechinchi qorin? 3 qorin. 3 qorin ekan. Nech pul bu ona bala? 6,5. 6,5 million. Bozor nima so'ra? Bozor har xil so'radi. Nech pul? Bozor 6 ham qildi, 58 ham qildi. Bermadingiz. Yo'q, berganimiz yo'q. Bo'lish qancha? Bo'lishi Ayting. Kelishtirib ayting faqat. 63 bersa beramiz. Bo'l ekan. Telefon raqamingizni ayting. Faqat tezroq. 93 978 76 78. Aloqaga chiqaverasiz. Qayerda qo'yi bu? Charxini qo'yi. Charxindagi aloqaga chiqaverasiz. Bexijolat telefon qilaversinmi? Bexijolat telefon qilaversin. Xo'p, qadrdonlar, bular bo'g'ozmi hammasi? Bolali qo'y. Bolali hammasi? Tug'ib bo'lgan, ha? Tug'ib bo'lgan bolali. Savdo bo'lyapti. Qaysi savdo bo'lyapti, akalar? Qaysi ikkalasi? Mana bu bilan, mana bumi? Ha, mana bu bilan mana ikkalasi. Bolalar nima edi bu ikkalasini? Qo'chqorcha ekan. Nech pul deyapsiz, aka siz? Man 5,5 deb. 5,5 dan aytayapsiz. Nechinchi qorin bolalar? Birinchisi. Birinchi. Ha? Akamiz nech pul qildingiz? 47 dan qilyapman aka. 4 700 000 so'mdan qilyaptilar. Barakasini bersin, sog' bo'linglar. Bo'ldimi, pishdimi? Kam qoladi, ozgina qoldi. Barakasini bersin, sog' bo'linglar. Bo'ldimi? Bermayapti. Mana bunaqa zo'r ona bolalar bor ekan. Amak uchalasi ham tuqqanmi? Ha? Balachalari qo'chqorchami uchalasi ham? Balachalar zo'r ekan lekin, juda zo'r ekan balachalar. Bular necha kunlikni bolalar, amak? Bilmaysiz, ha? Nech puldan deyapsiz bu ona qo'ylar? 8 milliondan aytilyapti egalaridan. Nechinchi qorin bola? 3-chi qorin bolalar ekan. Lekin bolachalar zo'r. Mana bu ayniqsa mana zo'r ekan. Mana shuni onasi nech pul ekasi ona bola? Bozor nech pul qildi shuni? Yo, bozor nech pul so'radi? Jazman xaridor yo'q. Jazman yo'q, ha? Qayerda qo'ylar amaki? Katta qo'rg'on, ha? Qayerda Katta qo'rg'on? O'zidan, ha? Sotamizmi amaki? Telefon raqamingizni ayting. Sotiladi amaki. O'g'liniznikini aytaylik. Barakasini bersin. Bular bolalarim bular? Xo'p, qadrdonlar qaranglar. Necha oylik bu bolalar? Necha kunlik bular? Bir oylikda. Bir oylik, ha? Turg'izing, ha? Turqan jonivor. Shu o'zini bolalarim shular? Ha? Zo'r bo'ptiki bolachalar, ha? Bolachalar bir oylik. Rostdan bir oylikmi aka? Bu katta bu. 40 kunlikda. Bir oydan o'tganda bu. Nechinchi qorin bolalar? To'rtishmi? To'rtish bo'lgan ekan. Xo'p, qadrdonlar. Nech puldan deyapsiz? 10dan deyapti. 10 milliondan aytilyapti. Bozor nima so'ra? 17 million so'radi. 17 million so'rab bermadingiz. 17 million so'ragan bermaganlar. Sotamizmi? Telefon raqamini shat-shat ayting, telefon o'chadi hozir. 77lik. 77lik 314 1209 aloqaga chiqaverasiz. Kattaqo'rg'on qayerdan? Kattaqo'rg'on shahar o'zidan. Barakasini bersin. Xo'p, qadrdonlar, birinchi telefonimiz zaryadi o'chdi. Ikkinchi telefonimizga olyapmiz. Mabodo agar chala qolgan bo'lsa deb, hozir yana takror olyapmiz. Mana shu ikkita ona bola qo'y to'rt tish dedingizmi? Ikkalasi ham, ha? Ikkalasi ham to'rt tish ekan. Balachalar nima edi? Balachalar ikkalasi ham qo'chqor ekan, lekin juda ham zo'r bolalarni to'yg'izgan ekan. Mana bunisi ayniqsa juda ham katta. Mana bu kichkina ekan bu. Lekin balachalar o'ta sifat, badanlari zo'r. Mana qaranglar, qashqachasi ham bor ekan. Xo'sh. Katta qo'rg'onni qo'ylari ekan. Shaharda, Katta qo'rg'on shahar qo'ylari ekan. Xo'p, Jo'rajon, necha puldan deyapsiz bularni? Ularni 20 million debman bir joyga. Bir joyga ikkita ona balani to'rtta qo'ydi, 20 million aytilyapti egalarida. Bozor nima so'radi? Bozor necha pul qildi? To'g'risini aytavering. 17 million. Bermadingiz. 17 millionga bermaganlar. Ana shu to'rtta qo'ydi. Xullas, ikkita ona, ikkita bolasi bor. Bitta-bittadan bolasi bor. Lekin mana ancha ertaroq tuqqan ekan, ancha katta ekan bolasi. Bitta gapda ismingiz nima edi? Ibrohim. Ha? Ibrohim, bermaganingizga beramizmi? Yo'q, qo'shib beramiz. Kammi? Bering. Bizning kanaldan aloqaga chiqadilar. Gaplashamiz. Gaplashasiz. Qadrdonlar, aloqaga chiqasizlar. Telefon raqamingizni ayting. 77lik 77lik 314 314 1209. 1209 aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin. Lekin bolalar juda ham zo'r ekan. Mana balachasi yotib ol. Turqan jonivor tik Ko'rsataylik san, tur. Tur. Unday qiynamang. Qiynamang. Balachasi zo'r ekan. Mana qaranglar qani. Mana. Balachasi zo'r. Bu balachasi necha oylik bo'ldi bu? Necha kunlik? Mana lekin bu 1,5 oy bo'lgan o bu. Bu ancha katta bu. Necha kunlik u? 1 oylik bo'lganda. Barakasini bersin. Sog' bo'ling. Ukamizga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, qadrdonlar qaranglar. Mana shu zotga sotiladi deyaptilar hozir. Qo'ycha zo'r ekan, sifat. Turishini qaranglar. Qo'chqorchani zo'r, orqalarini ham qaranglar. Orqalarini ham. Shukrullo, nech pul deyapsiz buni? Aka 85 mingdan bo'lsa beraman. Taroziga 85 dan bo'lsa berasiz, ha? Hozir olaman deyaptilar. Yo'q, tomosham. Ha, 75 dan so'rayapti. 75 dan so'rayaptilar. 75 dan. Qo'y bori 107 kilo chiqqan. Shu turishi, ha? 107 kilo chiqqan ekan. Qo'y zo'r. Badallari ham zo'r ekan. Badani zo'r badan. Ha, zo'r. Zo'r. Xo'sh. Barakasini bersin, qoz qolganlarni olamiz. Xo'p, qadrdonlar, hozir kiloga olingan bo'yicha narxlarni aniqlashtiramiz. Hammasi qo'chqor hozir. Nech puldan bo'ldi bular? Aka 75 dan 78 gacha berdi. Bu yerda 75 mingdan kiloga olingan, bular 78 gacha olingan. Ikkitasi 170 kilo, ikkitasi 160 kilo, ikkitasi 172 kilo har. Aha. Xo'p, bular ham, ha? Aka bular ham 73 mingdan 78 minggacha. 73 mingdan 78 minggacha taroziga olingan. Mana ukaxonga mana shu Muhammad Yahyoxon. Aha. Mana shu ukaxonimiz. Kuchug'oydan. Aha. Xo'sh. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana. Mana. Mana qaranglar qani. Mana shu akalarimiz qo'ylari shu. Yuring. Mana katta qo'chqorlar. Bular 120 kilo, 115 kilo, Aha, 120 kilo, 115 kilodan. 81 ming so'mdan bo'ldi qo'y. 81 mingni quyuq suyuq ketdi ekan mana qo'chqorlar zo'r. Haqiqat orqalar. 136 kilo keldi ekan. Mana bu 136 kilo. Ha? Mana shumi? 136 kilo kelibdi ekan. Nech puldan bo'ldi mana shu? 81 ming so'mdan ekan. 81 ming so'mdan taroziga olingan. Xo'p, Ha, 130 kilo keldi mana bunisiga. qaysi? Mana, mana. 83 mingdan 130 nechi? 130 kilo. 130 kilo. 83 mingdan baraka bo'lgan mana shu. Qolganlari shu 100 kilo, 100 kilo nari berishdi qo'ylar. O'sha 75, 80 aroz masofada bo'lyapti ekan. Ha. Semizligiga qarab. Semizligiga qarab, ha? Semizligiga qarab nech puldan nech pulgacha dedingiz? 75 ming emas, 80 ming har xil. 75 ming, 80 ming har xil bo'lgan. Xo'p, dальше. Bularni mana necha kilo chiqdi? Mana shu akam yaxshi inson kiradi, bu Shukur, bu necha kilo keldi bular? Ha. Rustam akam soniga ham laykni bosamiz. Rustam aka. Yaxshi inson Rustam aka man. Ha. Akamdan oldim qo'chqorlarni. Xo'p. Mana akalar, narx-navolardan xabardor qilyapmiz. Layk bosib qo'yinglar akalar. Mana ko'pchilik uchun harakatdamiz. Mana shu qo'ylar hammasi hozir kursdagilar hammasi Vodiy Qo'qonga ketyapti. Mana bu nech puldan bo'ldi mana shu? Bu 100 kilo keldi aka, 75 ming so'mdan. 100 kilo keldi, 75 ming so'mdan baraka bo'lgan. Bunisi 108 kilo keldi. Mana 108 kilo kelgan, nech puldan? 108 kilo keldi. Nech puldan? 80 dan baraka bo'lib ketibdi ekan mana shu. 80 mingdan baraka bo'lgan. Mana akalar. Xo'p, qadrdonlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu qo'ylar hammasi Vodiyga Qo'qonga ketyapti mana shular hammasi. Qaranglar, 1, uni odamlar orqasida turgan 2, mana bu 3, uni og'i yana bitta 4. Mana bu ham, ha? Ha? Shukrullo, bular ham, ha? Bular hammi? Yo'q, yo'q, bular Akbar aka 70, 70. 70. Xo'sh, qadrdonlar, hozir mana ko'rsatib olyapmiz. Hozir yana davom ettiramiz hozir. Xo'sh, qadrdonlar, nima deysizlar? Bugun bozor qanday? Lekin mayda to'g'risi juda ham qimmat. Shuning uchun mayda olgandan ko'ra undan ko'ra tinchgina ona qo'y olgan yaxshida. Bolasi foydaga qoladi, keyin bolasini sotaverasizlar. Mayda qo'yni olgan не стоит bo'lib qolyapti-da. Uni qachon foyda ko'rishingiz noaniq bo'lyapti. Bular qanchada bo'ldi, Shukrullo? Shu 75 dan 80 gacha aka. Shu yerda 70 83 ga ham bor, har xilda. 75 dan 80 gacha. 82 gacha. Ha, 82 gacha bo'pti ekan, har xil ekan, qadrdonlar. Barakasini bersin, Shukrullo, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Mana shu ikkita ona qo'y savdo bo'lyapti hozir. Jo'rajon, bo'g'ozmi bular? Hormanglar, assalomu alaykum. Bo'g'oz bilmaysiz, nech pul bo'lyapti? So'rayaptilar. 8 million ikkalasi. Ikkalasi 8 million so'rayapti ekanlar. Hozir dальше ketamiz. Xo'p, mana bu yerga o'taylik qani. Xo'p. Aka, bular urg'ochim bular hammasi ona qo'ylarmi? Nech bilan deyapsiz aka? 5,5. 5,5. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz emas, a? 5,5 million aytilyapti. Barakasini bersin. Dal shu yoqqa o'taylik ha. Hormanglar, assalomu alaykum. Ona qo'ylar, bo'g'ozmi bular? Bo'g'oz ekan. Qayerdagi qo'ylar bular? Ular Ergashotan ovulida qo'ylar. Ergashotan ovulidan. O'zimiz Katta Qo'rg'on shahar Ergashotan ovulidan. Hammasi bo'g'ozmi? Hammasi bo'g'oz. Necha oylik? 2 oylik har xil aka bilan ichi. 2 oylik har xil deyaptilar. Xo'sh, Hammani video nechi tish bu? Nechi tish bular? Bular akajon tish qariroq lekin. Qarimi? Qarri. Nech bilan deyapsiz? Buni bir joyga 38 dan deyapmiz, kam bor. Ha, bir joyga 3 million 800 ming so'm aytilyapti, kam bu. Sotamizmi? Sotamiz. Telefon raqamimizni ayting. Ma, akajon ana video. Telefon raqamimizni ayting. 90 93 238 90 nechilik? 3 236 43 38. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Akajon, mana video- Shoshmang, bo'ldi, olinni o'zi. Shoshmang, ayting. Ko'rgan odamlar o'ylaydi akajon. Tirikchilik. 236 43 38. 93lik 236 43 38 sotamizmi? Aniq akajon. Bo'ldi, mana aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin. Mana. Kimni olish kerak edi o'zi? Mana buni olish kerak mana. Qara. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Qaramagan, qarada. Bo'ldi, bo'ldi. Sizdanmi? Sizdanmi? 43 38 shuni nomeri. Taxinsmi? Ha? Nima? Barakasini bersin. Xo'p, qadrdonlar qaranglar. Ona qo'ylar tuqqan ekan. Balachalar nima edi bular? Menga qarang, gapiravering, gapiravering. Nima edi bolalar? Ha, bittasi urg'ochi, bittasi qo'chqorcha ekan. Nechinchi qorin bolalar? Uchinchi, to'rtinchi qorin, ha? Yeyishi, ichishi, sog'lig'i. Zakonni ham bor. Zakonnimi, garantiya ham? Garantiya, garantiya. Garantiyasi bor. Qayerda qo'ylari bular? Hazg'al tumani. Qaza ovuli. O'zimiz Katta Qo'rg'on shahar Qaza ovulidan. Nech bilan deyapsiz bu ona bolalarni? 5,5 dan deyapmiz, 5 millionni bo'lsa beramiz. 5,5 milliondan aytilyapti ona bolalar. 5 milliondan bo'lsa beramiz deyaptilar. Hozir nechi tish bo'lgan bular? 4 tish, 6 tish shunday. 4 tish, 6 tish. Bozor nech pul qil? 48 qildi. 5 millionga 48 qilib bermadingiz. Bermaganingizga berasizmi? Yo'q. Ha? Qush tursa beramiz. Kammi? Kammi? Kesin, telefon nomerlar hozir jiyan. Ayting telefon raqam. 94lik 94lik 994 994 45 41. 45 41. Bular nech puldan? Bunisi ham 5,5, bular 3,5. 5,5 dan, bular 3,5 dan. Bular qariroqmi deymi? Nechi tish bo'lgan bular? Tish keksarib. 6 tishmi? Hozir tuqqanmi bular ham? Yo'q, bular bo'g'oz ekan. Mana bu ikkalasi bo'g'oz. Mana shu ikkalasi bo'g'oz ekan. Bo'g'ozlar nech puldan? Bo'g'ozlar 3,5 4 milliondan deyapmiz. Har xil. 3,5 4 milliondan. Bozor nech pul qildi mana shu ikkalasini? Ikki 7 millionga bermadim. 7 millionga bermadingiz. 3,5 dan bermaganlar. Mana buchi? Buni 5 million qilib bermadim. Mana bu ikkalasini 5 millionga bermaganlar. Bu sotaman, bu boygingizni 5 million bu sotasiz. 5 million bu sotaman, qo'chqorcha. Balachasi qo'chqorcha. Telefon raqamingizni ayting. Aytdim 94 994 45 41. Shoshmang-da. 994 994 45 41. 994 45 41. Nechilik? 94. 94 akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Barakasini bersin. Rahmat. Kattaqo'rg'on Qazovuldan. Shunday. Mana jiyan. Mana. Mana hozir ona bolalar mana tuqqan ekan. Aka, bular hammasi tuqqanmi? Balachalar nima edi? Qo'chqor? Urg'ochi yo'qmi? Balachalar hammasi qo'chqor ekan. Bular nechinchi qoringa endi bular? Uchinchi? Uchinchi qoringa ekan bular. Balachalar qo'chqor ekan. Mana bolasi necha kun bo'lgan bunga? 2 oylikdan oshgan, a? Gap yo'q. Necha puldan deyapsiz, amaki? Mana shu bu bolasimi ikkalasi? Qancha? 7,5 million aytilyapti. Mana shu ona bola ekan, mana qashqacha bilan. Bozor nima so'radi mana shuni? Bermadingiz. 6,5 bermaganlar. Qayerda qo'ylar bular? Nurobod qo'ylar. Mana shu bermaganingizga berasizmi? Kammi? Uyda ham bor, yana sotilayotgan. Shu, ha? Sotamizmi bularni? Telefon raqamingizni ayting. 99lik 344 03 03 33 aloqaga chiqaverasizlar. Bexijolat telefon qilaversinmi? Mana akalar ko'ringlar, ma'qul bo'lsa gazini bosaverasizlar. Hozir mana buni onasi qaysi mana bunikini? Mana bu. Ha, mana bu. Mana shu ikkalasi ona bola ekan. Nech pul bu? Nech pul bu aka? 7,5. Qanchaga bermadingiz buni ikkalasini? 6,5 bermaganlar. Yaxshi. Bular ham shunday, ha? Bular ham shunaqa. Xullas, akamizga aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarini aytdilar. Barakasini bersin. Xo'p, qadrdonlar qaranglar, mana shu ona bola ekan, balachasi urg'ochi. Nechinchi qorin? 3-chi qorin ekan balachasi. Jiyan, nech pul deyapsan? 8. 8 million aytilyapti egalaridan. Aka, nech pul qildingiz? 6,5. 6,5 million so'rayaptilar akamiz. Ma'qul desa bering. Qayerdiki jiyan bu? Charxinda. Charxindiki. Nech pulga bermading bozorga? 7 million 500 ga. 7 million 500 ga bermading. 7 million 500 ga bermaganlar. Bittami qo'y? Sotamizmi buni? Telefon raqamini ayt. 95lik 95lik 530 530 12 42. 12 42 aloqaga chiqaverasizlar. Uyda ham bormi? Sotiladi. Sizmi egasi? Hamsi ham bo'ladi. Indamay o'tiribsiz-da, chakka sigaretchan urib. Xo'p, bular nech puldan bular? Ha? Bular nech puldan? Bular hammasi onasimi? 5,5 dan aytilyapti. Nechinchi qoringa bo'g'oz bular? Bular tuqqan, bular keksaroq. Keksaroq, yoshi keksada. Necha tish bo'lgan? 5 tish, 6 tish bo'lgan, ha, o'sha ancha qari ekanda. Nech puldan deyapsiz endi? 4,5dan bermadik. 4,5 dan bir joyga bermadingiz. Shu bermaganingizga berasizmi? Kammi? Kam. Qayerdagi qo'ylar? Narpay Charxin. Telefon raqamingizni ayting. Ha? Hali o'g'ilcham berdi. Ha. Mana baq o'g'illari ekan. Akamizni o'g'illari baq. O'g'illari aloqaga chiqaverasizlar. Savdosini qilaverasizlar. Barakasini bersin aka, sog' bo'ling. Akalar yana bo'g'oz qo'ylar keldi. Aniq garantiya bo'g'ozmi? Tekshirilganmi? Tekshirilgan. Ha? Javob berar ekan, xullas tekshirilgan bo'g'oz ekan. To'rtalasi ham bo'g'oz ekan. Nech pul mana bu? 4,5 dan. Bunisi ham 4,5. Mana bu 6 million, ha? Mana bunisi 6 million ekan. Bozor nech pul qildi? Bunisi 5 so'rayapti, bir joyga qo'yganini 37 dan so'rayapti. Xo'p, mana bu 4,5 deganlarni 37 dan so'ragan, mana buni 5 ga so'radimi? Buni 5 ga so'ragan, bermaganlar. Bir joyga hammasini nech pulga beramiz? 4,5 dan bo'lsa beramiz. 4,5 dan bo'lsa, quyuqchi yo'q, ha? Mana buni 5, mana bu 5 ga bermaganini nech pulga beramiz? Bu o'zini. 5,5 bo'lsa olib ketsin. Bo'layotganimi? Taqalgan joyimi? Ha, mana bularni taqalgan joyi nech pul? Uchtasini. 4,5 dan deding-ku. 3 million 700 dan bermadim deding. Nech puldan berasan? 4 dan bo'lsa olib ketsin. 4 dan bo'lsa. Qayerda qo'ylar bular? Qarako'lcha. Kattaqo'rg'on tumani Karako'lchadan. Telefon raqamini ayt. 93lik 93lik 038 038 94 45. 94 45. Yeyishi, ichishi, sog'lig'iga garantiya berasan. Javob beraman. Javob berar ekanlar ukamiz. Barakasini bersin. Qadrdonlar, maslahat beraman, qurbonlik xudo xolasa Ramazondan keyin qurbonlik yaqin. Olib qo'ysanglar bo'ladi, agar sharoitlaringiz bo'lsa boqishga. Qo'chqorcha yaxshi ekan, ha? 8,5 ga bermayaptilar. Xo'p. Mana qo'chqorchani ko'ringlar. Faqat ozgina yana boqish kerak ekan, zo'r bo'ladi. Nech pul, amaki? 7,5 million egalaridan aytilyapti. Bozor nech pul so'radi, amaki? Ertalab 73 so'radi. Bermadingiz, ha? Endi hozir 68 so'rayapti. 73 ga bermaganlar hozir 68 qilyapti, ha? 68 qilyaptilar qo'chqorcha. Barakasini bersin. Aka, nech pul bo'ldi ekan bu ona bola, aka? Aka, nech pul bo'ldi? Qancha? 7 million 200 ga baraka bo'pti ekan. Balachasi qo'chqorcha, barakasini bersin. Xo'p, qadrdonlar, ona bola qo'y. Bular nechinchi qorin bo'g'oz ana bolalar? Uch bolalar, aka. Uchinchi qorin bolalar ekan. Xo'p, mana bu qoracha nech pul ona bola? Mana bumi? Ha, shu bolasimi shu? 6 million bu, bunisi 6,5 million. Unisi 6,5 million, qizilchasi 6,5 million, qorasi 6 million. Bozor nech pul qildi? 11,5 millionga qaytyapti. To'rtalasi. 11,5 millionga qaytyapti to'rtalasi. Balachalar qo'chqorchalar? Urg'ochi. Urg'ochi ekan bolalar. Ikkalasi ham. Urg'ochi ekan. Ikkalasi ham urg'ochi ekan. Telefon raqamingizni ayting. 99lik 137 137 97 79. 97 79. Qayerda otlari bular? Qayerda qo'ylari? Vodохранский, aka. Vodохранка. Adashib ketdi-da odam. Ertalabdan video oladi odam, charchab ketdi. Ha, telefon qilsa kelishtirib. Bo'ldi, telefon qilsanglar kelishtirib berar ekanlar. Barakasini bersin. Xo'p, qadrdonlar, qo'chqorchalar lekin zo'r, sifatli qo'chqorchalar ekan. Aka, nech puldan bo'lyapti bular narxlari? Ular 4 million 200 dan bermayapti. Qancha? 4 million 200. 4 million 200 dan bermayaptilar. Bir joyga ham. Bir joyga 4 million 200 dan bermayaptilar. Aylantirib ko'rsataman hozir. Orqalarini ko'ringlar qani. Qo'chqorchalar yaxshi, sifati zo'r. Qayerda ekan bular qo'chqorlar? Katqo'rg'on shahar o'zidan, ha? Qassobchalarni bir so'yib ham beraverasiz. Qassob bor, ha? Ha, shuni ham. Ha, qassobmi? Ha, so'yishlar analari bor akam. So'yib joylari bor. Ha, so'yib berasizmi? So'yib ham beraveradi. Yo'q, rostdan so'rayapman-da. So'yib beradilar. So'yib beramiz. So'yib beradilar. So'yib ham ber. Ananda Buxarskida qassobxonalari bor. Shuni ham. Dilshod ekan. Aka, tortinma, aka, tortinma. Rostdanmi? Ha, telefon nomeringizni ayting. Dilshod aka, telefon nomeringizni ayting. Sizdakimi qo'y? Ha. Qo'y sizdakimi? Telefon raqamingizni ayting, amaki. Telefon tutmayman. Telefon yo'q ekan. Sotamizmi? Ha, Dilshod aka, ayting telefon raqamingizni. Yo'q, vaqt aytam uni. 500 nomeringizni bering. Nomeringizni bering. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, akalar toniganlar aloqaga chiqib boraverasizlar. Katta Qo'rg'on qayerda? Shahar. Katta Qo'rg'on shahardan ekan. Boraverasizlar. Xo'p, mana shu bozorchi jiyanlar. Va alaykum assalom. Laykni bosamiz. Qayerda qo'ylar bular, jiyan? Nimaga qarab qo'y qani? Qayerda qo'ylar? Baynali qo'ylar. Sog'lom qo'chqorchalar. Mana, ko'ringlar qani? Nech puldan deyapsan qashqachasini? 4 milliondan aytilyapti, kelishtirib beraman deyapti. Bozor nech pul qildi qashqachani? 36 ga 39 ga bermading. Qashqachani 36 ga bermagan, unisini 39 ga bermagan. 1,5 deb turuvdi, endi o'g'ri kelganda 4 milliondan devordi. Bermaganingga beramizmi? Beramizmi? Telefon raqaming ayt. Aniqmi? Berolmaymiz ekan. Berolmaymiz. Buni bersak bo'lar ekan. Xo'p, menga qara, telefon raqaming ayt, o'zlari chiqadi, narxlarni yana aniqlashtirasizlar. Kim telefon qilayotgan bo'lsa ham narxini yana aniqlashtirasizlar. Telefon raqaming ayt. 94lik 94lik 283 283 69 45. 69 45. Aloqaga chiqaverasizlar, barakasini bersin.